Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan mustaqil so'z turkumlaridan eng katta so'z turkumi bo'lgan, qamrovi keng bo'lgan fe'l so'z turkumini boshlaymiz. Demak, fe'l. Eshitganlar bor-a? Fe'l bor, keyin nima bor? Fe'l bor. Nima farqi bor fe'l bilan fe'lda? Tutib bergisida. Hayvon, ya'ni tartimi bor fe'l qanaqa yoziladi? Qaysi biri xartumi bor fe'l? O'rtada. Ko'pchilik o'quvchilarimiz hatto shunga ham farqlay olmaydi, shuni ham. Demak, f nuqtasi bor, i bilan bo'lsa, fe'l u hayvon, xartumi bor fe'l bilan. Biz esa u bilan gaplashmaymiz. Biz bugun fe'l mavzusi bilan gaplashamiz. Fe'l mavzusini tahlil qilamiz. Xo'p. So'z turkumlari ichida eng kengroq, keng qamrov deganmiz. Biz abituriyentlar bilan tayyorlangan vaqtimizda bu fe'l so'z turkumini boshqa so'z turkumlarini o'tib bo'lgandan so'ng, ot, sifat, son, ravishni o'tib bo'lgandan keyin o'tamiz. Ammo maktab darsligimizda 6-sinf maktab darsimizda birinchi bu fe'l mavzusini qo'yib qo'ygan. Nimani qo'yib qo'ygan ekan? Fe'lni qo'ygan. Lekin qiziq tomoni borki, ravishni o'tmay turib, ravishdosh haqida gaplashamiz. Maktab darsligi bo'yicha agar o'tadigan bo'lsak, sifatni o'tmay turib, sifatdosh, otni o'tmay turib, harakat nomi haqida gap ketadi. Biz siz bilan unday qilmadik-a? Birinchi otdan boshladik, ya'ni osondan ot, sifat, son deb mana bugun qaysiga keldik? Fe'lga keldik. Xo'p, fe'l. Demak, boshlaymiz. Qoidasi qanday? Harakat va holatni bildirib, nima qilmoq, nima bo'lmoq so'roq, nima bo'lmoq degan so'roqlarga javob bo'luvchi so'z turkumi nima deyilar ekan? Fe'l. Nimani bildirib kelar ekan? Harakat va holat. Shunga ko'ra fe'llarimizni dastlab nechiga bo'la olamiz? Ikkiga. Harakat fe'llari va holat fe'llari. Harakat fe'llari nima? Mana siz ko'z oldingizda o'sha jarayon ketadi. Masalan, mana men yuryapman. To'g'rimi? Ko'chada kimdir yuguryapti. Harakat bo'layaptimi? Kimdir yozyapti. Harakatmi? Ko'z oldingizda o'sha narsani ko'rsa bo'ladimi? Gapiryapman, mana gapirish. Harakatmi? Mana o'sha fe'llarimiz yozamiz. Masalan, yurmoq. Demak, bu qanaqa fe'l ekan? Harakat fe'li. Yozmoq. Bu ham pishirmoq, ovqat pishirmoq. Gapirmoq. Bular qanaqa fe'llar? Harakat. Mana gapirganda og'iz, ya'ni nutq a'zolarimiz harakatga keladi, to'g'rimi? Xo'p, holat fe'llari. Holat fe'llari bir holatdan ikkinchi bir holatga o'tishni. Uni siz aynan ko'zingiz bilan ko'ra olmaysiz. Tasavvur qilishingiz mumkin. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin jarayonni guvohi bo'lishingiz mumkin. Misol uchun, mana qizarmoq dedi. Qizarmoq. U oldin masalan olma bahorda yam-yashil, yashil ko'k bo'lib turgan bo'lsa, vaqt o'tishi bilan nima bo'lyapti? Qizarayapti. Yo'q, masalan sarg'ayapti. Birinchi bir holatdan ikkinchi bir holatga o'tyaptimi? Mana muzlamoq. Suv muzladi deymiz-a? Sovumoq. Piyolaga suv solib qo'ygansiz yoki qaynoq suv, choy solib qo'ygansiz, u solingan suvni muzlashini qarab turasizmi? Mana hozir qizardi, endi muzlaydi yo soviydi. Ko'z oldingizda u jarayon namoyon bo'lganda siz uni kuzata olmaysiz. Ya'ni birinchi bir holatdan ikkinchi bir holatga o'tadi. Shuning uchun ham nima dedik? Holat fe'li. Mana to'xtamoq. Holatmi, harakatmi? Harakat. To'xtab turibman. To'xtash holat. Undan oldin yurish harakatim bor edi. To'g'rimi? Ikkinchi holat. Ha, barakalla. Tushunarlimi? Bu bo'yicha yana qo'llanmada ham maktab darsimizda ham batafsil mashqlarda ko'rib boraveramiz. Demak, keyingi ko'radigan narsamiz fe'l nisbatlari. Fe'l nisbatlari nima desa, bajarilayotgan ish harakatga nisbatan. Mana biz harakatni o'tyapmiz, to'g'rimi? Ish harakatga nisbatan bajaruvchining ta'sirini ko'rsatadigan fe'l shakllari nima deylar ekan? Fe'l nisbatlari. Bajaruvchining ta'sirini nima qilar ko'rsatadi dedik. Bajaruvchining ta'siri, ya'ni bajaruvchi qay darajada ishtirok etadi. Shunga ko'ra o'rganamiz. Nechta nisbat bor ekan? 5 ta. Birinchisi aniq nisbat, ikkinchisi o'zlik nisbati 3, birgalik 4, majhul 5,
artırma nisbet. Bu nisbetlerini hasıl kıladırken özü mahsus kuşumçası var. Fakat yine anık nisbet kuşumçası yok. Bacarlıken ya ki bacarlıma hareket halatına anık. Yani kursayıp durar. Mesela yugur, yugurdu. Özünün mahsus kuşumçası yok. Ayt. Mahsus kuşumça yok. Ayçileriniz mümkün. Kül demeni. Ustaz, di degan qo'shimcha bor ki, bu di qanaqa qo'shimcha? Qaysi zamonning qo'shimchasi? O'tgan zaman. Yozdi. Qaysi nisbatda ekan? Aniq nisbat. Bormadi, masalan. Qaysi nisbat? Bormadi ham aniq nisbat. Mana bu yerda di qanaqa qo'shimcha ekan? Mana bu machi? Bo'lishsizlik shakli. Fe'lning bo'lishsizlik qo'shimchasi. Tushunarli? O'zlik nisbat bajarilayotgan ish harakat bajarilayotgan ish harakat ayni o'z ustida bo'ladi. Misol uchun men o'zim. Uni maxsus qo'shimchasi bor ekan. Na in, unli bilan tugasa na, undosh bilan tugasa in. La il, unli bilan tugasa la, undosh bilan tugasa il. Demak, fe'l, fe'lga mana shu qo'shimchalar qo'shilishi shart. Nima ekan? Qo'shilishi shart. Va u so'zimizga o'zi so'zini qo'yib ko'rsak bo'ladi. Masalan, yuvindida yuvmoq fe'l, to'g'rimi? Qo'shimcha qaysi bo'lyap? In. U ertalab yuvindi. O'zi yuvindimi? O'zi so'zini qo'ysak bo'ladimi? Demak, qaysi nisbat bo'lar ekan? O'zlik nisbat. Keyingisi, kiyindi. O'zi kiyindimi? Maqtandi. Kecha musobaqada u birinchi o'rinni olgan. Sınıftaşlarına maktandı. Özü maktan yapma. Koşumça kaysı böyle yaptı? Ne? Şaşıldı. Koşumça? İl. Özü şaşılı yaptı mı? Demek özlik nisbatı da bacarılırken iş hareket bacarılırken öz üstü amelge aşırıladı. Hem de onun nümayesi buluş şartıken? Koşumçası. Eçileriniz mümkün. Ustaz, bana bir yerde kül dedi. Özü kül dediysek buladı ki. Niye o özlik bulmadı? Sebep? Ne? Ha, bir yerde qo'shimcha yo'q. Shu uchun faqat o'zining so'zini emas, u yerda qo'shimcha ham bo'lishi shart. Tushunarlimi? Keyingisi, birgalik nisbat. Nomi bilan birgalik deyapti. Demak, bajaruvchilar bir nechta bo'ladi. Ish harakatni bir necha kishi amalga oshiradi. Uni qo'shimchasi sh ish. Unli bilan tugasa sh, undosh bilan tugasa ish. Yozishdi. O'quvchilar insho yozishdi. Bir necha kishimi? Ko'p ali o'quvchimi? Kelishdi. Uyimizga 4 ta mehmon kelishdi. Lekin o'qituvchilar bugun bayramga kelishdi. Qo'shimcha qaysi bo'lyapti? Ish. Borishdi. Birga borishdi. Ha? Borishdi. Abituriyentlar imtihonga birga borishdi. Xo'p, tushunarlimi? Demak, birgalik nisbat oson ekan-a? Bajaruvchi bir necha kishi bo'lishi kerak. Keyingisi, majhul nisbat. Majhul nisbat bajaruvchisi noma'lum bo'ladi. Kim bajarganligini bilib bo'lmaydi. Ingliz tilini o'qiganlar biladi, passive voice degan narsa bor, ha? Xuddi shunday. Lekin qo'shimchalar o'zlik nisbati bilan bir xil. Na, in, la, il. Tozalandi dedik. Xona tozalandi. Kim tomonidan tozalandi? Noma'lum. Noma'lum, ha? Supurildi. Hovli supurildi. Kim supurdi? Ha, bajaruvchisi noma'lum. Yo bo'lmasa, boya mana bu yerga yozdik, ha? Yuvindi deb yozdik, ha? Endi qarang, kosalar yuvildi. Kim tomonidan yo? O'zi yuvilib ketdim kosani? Yo'q, ha? Kiyindi deya masalan, kiyildi. Bu kiyim kiyilgan. Kim tomonidan kiyilgan? Kim tomonidan kiyilganligi noma'lum, aniq emas. Keyingisi ortirma nisbat. Qoidasi qanday? Ortirma nisbat bajarilayotgan ish harakatga kimningdir ta'siri bo'ladi. O'zi bo'lmasa ekan, kimdir nima qilar ekan? Ta'sir qiladi. Mana misol uchun qo'shimchalarni yozdik bu yerga. Ir, iz, sad, kas, qas, gez, kes, qiz, t degan qo'shimchalar fe'lning asosiga qo'shiladi. Mana shu qo'shimcha bo'lishi shart ekan va kimningdir ta'sir bo'ladi dedik. Misol uchun mana oqizdi. Qarang, suv oqdi. Yoki ariqda suv oqyapti. Qaysi nisbatda? Aniq. Aniq, ha?
Hiç kim ta'sir qilgani o'zi oqayaptimi? Endi Asalbek suvni oqizdi. Kimni ta'siri bor? Asalbek ta'siri bormi? Ko'rdi misol uchun. U kino ko'rdi. Xo'p, onasi farzandiga multfilm ko'rsatdi. Ha, kim ta'sir qilyapti yerda? Onasi. Qo'shimcha sifat bo'lyapti. Er qo'shimchasi misol uchun ichmoq. Suv ichdi. Aniq nisbatda bo'lsa, suvni ichirdi. Kimdir ta'sir qilyaptimi? Kas. U yo'ldan o'tdi. Kimdir yoki uni yo'ldan o'tkazdi. Yo bo'lmasa, o'tkazmoq fe'li. O'tdi, o'tkazdi. Kimdir tomonidan ta'sir sezilyaptimi? Va mana bu qo'shimchalar ishtirok etish shart dedik, ha? Xo'p, ketkizdi. O'zi ketmadi, kimdir uni ketkizdi. Ta'sir bormi? Yutqizdi. Turg'izdi. Bularning hammasi qaysi nisbatda ekan? Orttirma nisbat. Demak, orttirma nisbatda mana shu qo'shimchalar bo'lishi kerak. Va u eslab qoling. Mohiyatan kimnidir ta'sir bo'lishi shart. Masalan, kitobni o'qidi. Qaysi nisbatda? Aniq so'zdir. Aniqda kitobni o'qitdi. Orttirma. Masalan, Abdulloh ukasiga kitobni o'qitdi. Bilamanmi? Xo'sh. O'qitishdi. Buchi? Birgalikda. Nima uchun birgalik? U yerda tik ham bor-ku. Qo'shimcha. Ha, barakal. Endi do'stga qaraymiz. Mana orttirma nisbatni ko'rdik, ha? O'qittirmoq deganimizda nechta nisbat qo'shimchasi bor bu yerda? T bor va T bor. T o'qitmoq. Qaysi nisbat? O'qitmoq. O'qitmoq. Orttirma, o'qittirmoq ham. Xo'p, bu yerda nima bo'ladi? Orttirma nisbat bo'ladi. Ikkita nisbat mana orttirma nisbat ikkita qo'shimchasi ketma-ket qo'shilsa nima bo'ladi? Ortma, ikki tortdim, sen ortma bo'ladi. Hop, ikki tortdim. Ya, ya. Nima bo'ladi? Ma'no kuchi. Ha, ortirma nisbat ma'nosi kuchayadi. Ayniqsa sizlar yozdirdi, yozdirtirdi. O'zi yozdirdi desa bo'ladi. O'qitirg'izdi. Juda. Ha, o'zi bitta o'qitmoq desa ham bo'ladi, yo'q, o'qitirmoq ham, lekin o'qitirg'izdi ham deyoradi. Ko'rsatdirdi. Bizi ko'rsatdi, yetadi. Ma'noni nima qilib yuboryapti? Kuchaytirib yuboryapti. Mana, orttirma nisbat demak, ketma-ket qo'shilsa qanday ma'no bo'lar ekan? Ma'no kuchayadi. Keyingisida ko'rmoq. Qaysi nisbatda? Ko'rmoq. Ko'rsatmoqcha. Ko'rsatmoq orttirma nisbat. Ko'rsatishdi-chi? Birgalikda. Ham sat bor, ham ish bor. Nega buni birgalik deyapsizlar? Ha, barakala. Agar fe'lda ikki xil nisbat ketma-ket qo'shilsa savol tushadi. Bu qaysi nisbatdagi fe'l desa, bu qaysi nisbatdagi oxirgisiga qaraymiz. Mana bu yerda mana birgalik nisbatda bo'lyapti. Savolni kelishiga bog'liq. Savol mana ikki xil kelishi mumkin. Mana ko'rsatishdi degan fe'li qaysi nisbatda deydi? Qaysi nisbatda ekan? Ha, ikkinchi savol oddiy savol bo'lishi mumkin. Ko'rsatishdi fe'lida qanaqa nisbat qo'shimchalari bor? Orttirma, birgalik. Qiynamasmi? Ko'rsatildi-chi? Ko'rsatildi. Orttirma bilan majhul. Xo'p, majhul. Ham orttirma, ham majhul. Qaysi nisbatda deb olamiz buni? Majhulda. Majhulda deb olamiz. Qiynamasmi? Keyingi savol. Birlashdi. Bu qaysi nisbatda? Birlashdi. Birgalikda. Nima uchun birgalik chorayd? Ko'pchilik birlashyapti. Birlashmoq. Qo'shimchasi qaysi edi? Birgalik nisbatda. Şeyş. Ha, bu yerda qani o'sha qo'shimcha? Shey yozib aytdi. Birlash. Shey. Birlashish bo'lsa birgalik. Birlashdi degan fe'limizda birgalik nisbat qo'shimchasi sheyish degan qo'shimcha yo'q. Bu yerda qo'shimcha birlash. Bir son bo'lsa lash fe'l yasovchi qo'shimcha qo'shilyapti. Bu yerda bitta qo'shimcha bor, lash bor. Qaysi nisbat bo'ladi shunda bu endi? Aniq nisbat. Xo'p, ikkilanmoq buchi. Ikkilamoq degan so'z bormi? Yo'q. Yo'q. Demak, bu yerda qo'shimcha ajralmaydi. Ikkilanmoq.
Bu ham qaysi nisbatda ekan? Gapirmoq buchi. Ha, men bu yerda ir degan qo'shimcha bor-ku, men orttiraman nisbatan. Asosga tegishli. Gapmoq bo'lmaydi. Gapir. Aha. Kustas gapir o'zi fe'l-ku. Xo'p. Agar ir roq tashsak gap bo'lib qoladi. Aha. Demak, bu yerdagi ir vazifasining qo'shimchasi nima ekan? Fe'l yasovchi. So'z yasovchi bo'lyapti. Bu ir qo'shimchasi orttirma nisbat qo'shimchasi emas. Sabab nega desa biz aytdik mana bu ir isat degan qo'shimchalarimiz fe'lga qo'shilish kerak. O'zi asosi nimaga qo'shilish kerak? Fe'lga. A bu yerda bu otga qo'shilyapti. Gap qaysi so'z turkimi? Ot. Ot gapirmoqchi? Fe'l. Demak bu yerda otdan fe'l yasayapti. Buni vazifasi nima ekan? Fe'l yasovchi qo'shimcha. Zavqlanmoq. Zavqlanmoq. Zavqlanmoq qo'shilib fe'l yasayapti. Zavqladi deb bo'ladimi? Bu yerdagi qo'shimcha ham lan. Demak, hozir mana shu yerdagi barcha fe'llarimiz qaysi nisbatda ekan? Ana nisbatda. Bu qo'shimchalarning hammasi mana shu birlashdi, ikkilandi, gapirdi, zavqlandida qo'shimchalar qanaqa qo'shimcha ekan? Fe'l yasovchi, so'z yasovchi qo'shimchalar. Tushunarlimi? Yaxshi. Endi shunday fe'llarimiz bor. Bitta fe'lni o'zi ikkita nisbatda kelishi mumkin. Kim misol aytadi? Bitta fe'lni o'zi ikkita. Ha. Xo'p. Demak, o'qittirmoqni orttirma nisbat dedik, ma'nosi kuchaygan, ha? Ko'rsatishni qaysi nisbat dedik? Birgalik. Kim aytadi shunaqa fe'llarga? Savol. Bitta fe'l tarkibida bitta qo'shimcha o'zi, lekin ikki xil nisbatga ham taalluqli bo'lib kelishi mumkin. Gapni mazmuni. Ha, o'zi bilan mashg'ul. Kim misol aytadi? Ha. Yuvindi, yuvindi. Yo, unda in bor, il bor-da. Ustoz topildi-chi? Xo'p, mana qarang. Berildi. Qoqildi. Nozik masala e'tibor bering. Berildi. Birinchisi mashhur nisbat bo'ladi. Misol uchun o'quvchilarga topshiriqlar berildi. Kim tomonidan berildi? Ustoz tomonidan, shaxs tomonidan berildi. Ya kim? Kim aynan? Noma'lum. Aniqmas. Bajaruvchi. Aniq bo'ladi? Bajaruvchi. Bajaruvchisi noma'lum. Qaysi nisbat bo'ladi? Mashhur. Xo'p, ijoza darsga berildi. Berilib ketganidan kech bo'lganini ham bilmadi. Yolg'on bo'lsa ham. Ijozan o'zi darsga berilib ketdimi? Qaysi nisbat bo'larkan? O'zlik. Qoqildi. Mix devorga qoqildi. Qaysi nisbatda? Mashhur. Kim tomonidan qoqilyapti? Yo'q. Xo'p. Abdulloh yugurib ketayotib yo'lda qoqildi. O'zlik. Yiqildi ma'nosida nima bo'lar ekan? Qoqildi. Ha, qaysi nisbatda bo'lar ekan? O'zlik. Ha, bunaqa fe'llarimiz ko'p. Gaplarda kelishiga qarab qoqildi bo'lsa amal nisbat bo'lib qolmaydimi Abdulloh qoqilish? Nima? Qoqmoqda asosi qoqish mana qoq bor-ku ana shuniga nisbatan. Ha. Savol yo'qmi? Xo'p, tushunarlimi bu? Bir milliarder odamdan so'ragan ekan kecha. Kimgadir aytib beruvdim u. Hozir siz uchun ayni vaqtda eng katta baxt nima degan ekan-da. Milliarder odamdan so'ragan ekan. Eng katta baxt nima desa? Sal qo'poroq bo'lsa aytaveramiz. Shu biron joyim qichsa, ana o'sha yerda o'zim qashib qo'yishim degan ekan. Bechora milliarder bo'lgan bilan, lekin falaj shol ekan-da, oyoq-qo'li ishlamas ekan. Ya'ni odam maza qilaman, masalan, yelkangiz qichib qolsa, uni qashib qo'yasiz. Ha, qarang. Afsuski o'sha holatda o'zi emas, xizmatkorlariga yoki turmush o'rtog'iga aytar ekan. Shirimda bir qichib qo'ydi, masalan, yelkamda yoki boshimda pashsha ketman, yachimim kelsa, mana bunday kelsa, bunday qilib qo'yish, bunday qilib qarasa, o'sha odam uchun ayni vaqtda eng katta baxt ekan. Siz bilan biz uchun bu oddiy holat, ha? Nima demoqchimiz? Boyagi inson milliarder uchun o'sha holat o'zi eng katta baxt. Ya'ni
o'sha narsani o'zi bir katta ne'mat. A bizda-chi? Umuman ahamiyatsiz bo'lgan bir holatda. Nima demoqchimiz? Demak, boriga shukr qiling, deydi. Xafa bo'lmanglar. Kuzatilyapsizlarda hozir ayni vaqtda sizda yaratilgan mana bu imkoniyat, sharoit, mana xohlagan vaqt, xohlagan darsga kirib o'tirish, xohlagan vaqtda dars qilish imkoniyati, sharoiti har kimda ham emas. Ayaytigi bitta o'quv markazimizda. Dahshat. Mana sizlar mana oylik testlar, har xil DTM testlar, blok testlar bo'lganda mazza konditsionerli xonalar, keng yorug' xonalarda bemalol yayrab o'tirasizlar. Lekin men ko'rgan holat abituriyent o'tiribdi-da aslida. Mana shunday o'tiribdi. Mana shu stulda o'tirgan, qo'lida list varaq. Men uni birinchi marta ko'rib, ular menimcha tong otishini, quyosh otishini, ya'ni tongni rasmga chizyapti o'ylayapman uzoqdan bir qarab. Qarasam, ona qadar ko'p 500 ming talab o'tiribdi o'quvchilar. Sahar soat 5 dan. Bechoralar mana bunday DTM javoblar varag'ini bo'yash uchun nima qilyapti? Stul ham yo'q. Shu bo'yoqdan chiqib ketmaslik uchun o'tirib bo'yapti-da. Nima demoqchiman? Siz umuman mana shu auditoriyada siz uchun dahshat sharoit yaratib qo'yilgan hozir. Boyagi 500 minglab abituriyentlar bu yerda sahar soat 5 dan mana shu yerda test ichyapti. O'shandan keyin natija bo'ladi. Ana o'shandan keyin boyagi odam mazza qoradi natijani ko'rib. Bizda-chi ko'pchiligimizda qanaqa ongimizga singib qolgan? Ay, bo'ladi shu. Imtihon bo'ladi. Ya g'alvir suvdan ko'tariladigan bo'ladi. Kimdir o'tadi, kimdir o'tmaydi. Kimdir yiqiladi, kimdir qutuladi. Yana kimdir alam qiladi. Ko'p emas, oz emas, bor yo'g'i 59-60 kun vaqt qoldi. Yo yoqli, yo buyoqli bo'lishga chori. Ashunaqa. Qadriga yetaylik, oz qoldi, tezlashtiraylik endi undan beri speslaringni ham. Qayerlaringda nima muammo borligi mendan ko'ra o'zlaring juda yaxshi bilasizlar. Mazaka. O'zlaring qichiganda o'zlaring qashib qo'yish imkoniyatlaring bor. Allohga shukr, qo'l, oyoq bit, ko'z bit, jism bit. Mana bunday ota-onangiz tomonidan imkoniyat, sharoit yaratib qo'yilgan, eng kuchli o'quv markazi, eng zo'r joyda dars olish, ta'lim olish imkoniyati. Faqatgina endi nima qilish kerak? Harakat qilishga. Bizlarda bormi shunaqa tayyorlanadiganlar? Mana oddiy misollar. O'zini jonini qiynaydiganlar. Yo'q, bizsachi ayb bo'ladi-da. Bugun bo'lmasa ertaga. Bugun 60 kilo bo'lsa ertaga 63 kilo bo'lib turadi, semirib, bemalol, chorib, qorin qo'yib. Xo'p. Davom ettiramiz. Lirik chekinish tugadi. O'tamli fe'l. O'timsiz fe'l. O'timli fe'l nima, o'timsiz fe'l nima desa? Tushum kelishigini qo'shimchasi qaysi edi? Ni. Tushum kelishigidagi so'z bilan bog'lana oladigan fe'llarimiz o'timli fe'l. Masalan, ni. Kitobni o'qidi. Demak, o'qidi degan fe'limiz qanaqa fe'l ekan? O'timli fe'l. Yozdi. Xatni yozdi. Xo'p, ovqatni yedi. Ni bilan bog'lana olyaptimi? Demak, bunaqa fe'llarimiz nima deylar ekan? O'timli fe'l. Yo bo'lmasa, xo'p, o'yinni o'ynadi. Onasini kutdi. Tushim kelishda so'z bilan bog'lana oldimi? Qanaqa fe'l deylar ekan? O'timli fe'l. Bog'lana olmasa, o'timsiz fe'l. Kuldi. Kinoni kuldi deb bo'ladimi? Nima? Uxladi. Abituriyentni uxladi deb bo'ladimi?
Abiturient uxlatib bo'ladimi? Abiturient uxlatmaydi. Odatda shu stri abiturientlar ustozlar uxlatib ketadi. Ustoz dedi, bugun kasal bo'lib qoldim dedi. O'sha vaqtda aynan soat 12 dan 1 gacha yoki 2 dan 4 gacha bo'lgan dars vaqtida kasal bo'lar, soat 4 va 5 bo'lganda yana sog'ayib ko'chaga chiqib ketaveradi. Xo'p. Kildi, uxladi. Ne, tushim kelishigini olarkanmi? Yo'q. Yaxshi, kim yana misol aytadi olmaydiganlarga? Turdi, yaxshi. Bordi, keldi, yaxshi. Yana qolganlardachi? Yugurdi, yana. Ha? Aytamiz, aytamiz, ha? Qaytdi deyapsizmi? Xudo shukr, hali. Mana. Qolganlar ham eshitsin, qaytdi. Aytdi, dedi bo'ladi, lekin o'timli bo'lib qoladi. Aytdim. Xo'p, aytdi, qaytdi, keldi. Keldi, qaradi. Ko'rdichi? Ha, kinoni ko'rdi. A, qaradichi? Boqdi. Bo'ladi. Siz molni boqdi. Qo'y boqqansiz? Ha, o'timlimikan, o'timsizmikan? Xo'p. Kiydi. Chinarli. Demak, tushim kelishida so'z bilan bog'lana olsa o'timli, bog'lana olmasa o'timsiz. Endi ba'zan mana shu o'timsiz fe'llarimizni o'timli qilish imkoniyati ham bor ekan. Ha. Kuldi fe'lini o'timli qilamiz. Qani kim aytadi? Kuldirdi. Qarang. Kuldi o'timsiz edi. Endi kuldirdi. Bolani kuldirdi desek bo'ladimi? Uxladi. Bolani uxlatdi. Uxlatdi. Xo'p, qaytdi. Bolani qaytardi. Ha. Demak, o'timsiz fe'lni o'timli qiladigan narsa nima ekan? Orttirma nisbat. Orttirma nisbat qo'shimchasini qo'shib, o'timsiz fe'llarimizni o'timli qilishimiz mumkin ekan. Xuddi shu holat bu yoqda ham bo'lishi mumkin. O'zi o'timli fe'l, unga ayrim qo'shimchalarni qo'shamiz, u nima bo'lib qolyapti? O'timsiz. O'qidi. O'qildi. Kitobni o'qidi dedik, ha? Endi kitobni o'qildi deb bo'ladimi? Yo'q, ha? Yozdir. Yozildi. Aha. Xat yozildi. Yedi. Yildi. Tushunarlimi? Demak, majhul o'zlik nisbat qo'shimchalari o'timli fe'lni nima qilar ekan? O'timsiz qilar ekan. Kim tushunmadi? Oddiy narsamikan? Qo'llanmada kitobda batafsil yana berilgan, o'qib olaverasiz. Endi nozik tomoni nimada? Nozik tomoni maktab darsligida birinchi o'timli o'timsiz fe'l berilgan, ketma-ketlikda, keyin fe'l nisbati berilgan. Hozir ko'rdik-a? O'timli o'timsiz qilish uchun bizga nima zarur? Ha. Masalan, siz yapon sushisini kim tayyorlashdi bilan? Yoki javob bo'lmasa, kim yib ko'rgan? Hech kim yemaganmi? Men ham yemaganman. Xo'p, yapon sushisini yemay turib, u haqida yoki uni tayyorlanish haqida gapirish mumkinmi? Darsligimizda mana shu dars qo'llanma maktab darsliklarimizda mavzularni ketma-ket berilishi xuddi shunday berilgan. Sizlar bilan aytdikki, fe'lni o'tmay turib, ravishni sifatni sonda o'tmay turib fe'lni boshlab olganmiz. Va yana eng katta batafsil qamrovi keng bo'lgan mavzu. Tushunarlimi o'timli o'timsiz degan narsalar? Yaxshi. Endi fe'l nisbatlari bilan yana bog'liq holatlar ko'ramiz. Fe'l nisbatlarini ayrimlarga qo'shimchalar qo'shgan vaqtimizda tovush tushishi, tovush ortishi holatlari kuzatilishi mumkin. Misol uchun mana yemoq degan fe'limizga ish qo'shimchasini qo'shamiz, nima bo'ladi? Yeyishdi bo'ladi, mana. Qaysi tovush ortyapti? Ye ortyapti. Yeyish. Xo'p.
Ayır degan fe'limiz bor. Unga qo'shilyapti il. Ayril bo'lyapti. Nima bo'lyapti? Tovush tushishi bo'lyapti. Xo'p. Mana de degan fe'limiz bor. Unga qo'shilyapti il qo'shimchasi nima bo'lyapti? Deyil. Deyildi deymiz, ha? Mana shu majlisda mana shunday deyildi. Nima ortayapti bitta y? Ortayapti. Bu ham qiyin narsa emasmi-kan? Buni qayerdan topamiz? Agar sizga qaysi fe'lga yoki qaysi nisbat qo'shimchasini qo'shgan vaqtimizda tovush tushadi, ortadi desa, mana bu 5-6 ta qo'shimchani yodlab qo'yish kerak-da, so'zlarga qo'shib ko'rishimiz kerak. Tushunalimmi? Kimda qanaqa savol bor? Suhbatlashdi, qaysi nisbatda? Aniq nisbatda. Nimaga aniq, nimaga birgalik? Aniq bo'ladi. Ha. Gaplashdi-chi? Ha, yurda sh degan qo'shimcha? Yo'q. Gaplashildi. Gaplashtirildi. Yo'q. Barakalla. Gaplashtirildi deyapman. Oxiraymi? Ha. Tushunarlimi? Qiyin narsa emasmi-kan? Keyingi mavzu. Fe'lning vazifa shakllari. Mana fe'lni o'tyapmiz. Fe'lda eng muhim holatlarni ko'rib chiqishni boshladik. Sizdan talab qiladigan narsa mana mavzuni darsda yaxshi tushunib olganingizdan keyin mana qo'shimchalari bilan yodlab qo'yish shart. Bu qo'shimchalar ertaga hali sizni ko'p oyog'ingizdan oladi. Fe'lning vazifa shakllari qanaqa shakllar ekan? Vazifa shakllari. Ular qaysilardi? Sof fe'l. Harakat nomi. Sifatdosh va ravishdosh. Mana shu kunlarga ham yetib keldik-a, ustoz. Shoshib so'zi ravishmi? Nega ravish emas deb so'raydilar. Keyin men nima deyman? Yo'q, u ravishdosh, uning asosi fe'l deb aytardim-a, shu kunlarda mana. Demak, fe'lning vazifa shakllarini boshlaymiz. Fe'lning vazifa shakllari nima desa, qisqacha lunda tushuntiradigan bo'lsak, xudo xolasa ertaga biz sizlar bilan sintaks degan mavzuni boshlagan vaqtimizda ega, kesim, to'ldiruvchi, hol degan narsalarni o'tamiz. Mana shu fe'l o'zi fe'l, fe'lni ayrim qo'shimchalar olgan shakllar gapda kesim bo'lib keladi, ravish, hol bo'lib keladi, aniqlovchi, to'ldiruvchi bo'lib keladi. Ana o'sha narsalarga xoslangan shakli, o'sha vazifalarni bajarib keladigan shakli. Demak, gapda qaysidir gap bo'lak vazifasini bajarib keladigan shakl nima deylar ekan? Fe'lning vazifa shakli. Xo'p, maktabda hech bo'lmasa bir marta bo'lsa ham eshitgandirsizlar, kesim degan narsani eshitgansizlar, ega deb, to'g'rimi? O'shalarni ozgina eslaymiz. To'g'ri, sizlar maktabda zo'r o'qigansizlar deya olmaymiz. Zo'r o'qigan hech kim bu yerda o'tirmasdi hozir. Xo'sh, sof fe'l. Sof fe'l nima edi? Eslab qoling. Fe'lning sof fe'l shakli gapda doim kesim bo'lib keladi. Nima bo'lib kelar ekan? Kesim. Gap boshida kelam, o'rtasida kelam, u nima bo'lib keladi? Kesim bo'lib keladi. Bir. Sof fe'lning o'zining maxsus qo'shimchasi yo'q. Nimasi yo'q ekan? Qo'shimchasi yo'q. Aniq nisbatga o'xshab ketgan-a? Lekin u nisbat edi. Bu bilan chalkashtirmang. Demak, fe'lning vazifa shakli 4 ta. Sof fe'l, harakat nomi, sifatdosh, ravishdosh. Sof fe'l haqida gaplashadigan bo'lsak, sof fe'lning o'zining maxsus qo'shimchasi yo'q. Bu sof fe'limiz gapda doim nima bo'lib kelar ekan? Kesim. Uning maxsus qo'shimchasi yo'q. Mana masalan, yugur. Aziza, yugur. Yugur kesim. Aziza nima bo'lib kelar gapda? Ega, mayli, egalar haqida gaplashmang. Xo'p. Ayt. Yoz. Bor. Mavzuni ayt. Vazifani yoz. Uyga bor. Nima kelyapti bor? Kesim. Maxsus qo'shimcha yo'qmi? Lekin unda zamon qo'shimchalari bo'lishi mumkin. Masalan, xo'p. O'qidi. O'qidi.
Mana bu yerda di degan qo'shimcha borki deyishingiz mumkin. Yo'q, bu sofirning qo'shimchasi emas. Qana qo'shimcha dedik? O'tgan zamon qo'shimchasi. Ishlayapti. Ya. Ha. Qaysi fe'lning qanaqa shakli ekan bu? Sofir. Yapti degan qo'shimcha qanaqa qo'shimcha? Zamonni qo'shimchasi. U sof fe'lning qo'shimchasi emas. Demak, ishlayapti, o'qidi, bor, yoz, ayt, yugur. Bular gapda doim nima bo'lib kelar ekan? Kesim bo'lib keladi. Fe'lning qanaqa vazifa shakli deyilar ekan? Sof fe'l. Tushunarlimi? Qiyin narsa emasmikan? Keyingisi, harakat nomi. Harakat nomi nima desa, fe'lning otga xoslangan shakli deyapti. Xoslangan nima degani desa, fe'lni otga o'xshab ketadigan bir ko'rinishida. O'zi fe'l, lekin otga o'xshab ketadi. Hozir o'sha narsani ko'ramiz. Harakat nomining o'zining maxsus qo'shimchalari bor-da. Sh, ish, moq. Eski variant qaysi moqdi? Mak. Keyin v, u deyapti. V u qo'shimchasi va uni bo'lishsizlik shakli qaysi? Maslik. Diqqat qilamiz. Sh, ish, moq, mak va u maslik degan qo'shimchalarimiz fe'lga qo'shilar ekan va u baribir nima edi? Fe'l. Faqat qaysi vazifa shakli deylar? Harakatni. Misol uchun mana sh, ish. Yozish. O'qish. Qaysi qo'shimcha bor? Ish. Ish, o'qishdachi? Sh. Unli undosh farqi yo'q. Endi agar unli bilan tugasa, sh undosh bilan tugasa, ish degan qo'shimcha qo'shilaveradi. Moq, bormoq. Yoki yemoq. Mak. Demak, yemak. Eshitganmisiz shu so'zlarimizni? Hozir tushuntirib beraman. Keyingi esa va u olish, olishuv. O'qiy, yozu. Maslik, bo'lishsizlik shakli. Qanaqa shakli ekan? Bo'lishsizlik. Borish, bormaslik. O'qish, o'qimaslik. Yozish, yozmaslik. Kelish, kelmaslik. Bular fe'lni qaysi shakl deylar ekan? Harakat nomi. Endi diqqat qilamiz. Nega bu harakat nomi? Nega bu otga o'xshaydi? Bizlar ot so'z turkumini o'tgan vaqtimizda aytgandik, u predmetning, shaxsning, o'rin joyning nomini bildirib keladi degandik. Nimasini bildirib keladi? Nomini. A bu nimaning nomini bildirib kelyapti? Harakatning nomi. O'xshash tomoni birinchi shu bo'ldi. Ikkinchisi, eng oson tomoni mana bu qo'shimchalarni olgan fe'l shakllari ot olgan qo'shimchalar ola oladi. O'qish, masalan, egalikni oladi. O'qishing desak bo'ladimi? Abdulloh, o'qishing yaxshimi deydi, ha? Kelishikni olishi mumkinmi? Yozishni qachon o'rganasan? Yozishni kelishikni oldimi? Ko'plikni olishi mumkin. Xo'p, o'qishlaring qanday o'qishlar? O'zi ular otni qo'shimchalarimidi? Egalik kelishikni oldimi? Shu uchun ham otga o'xshab ketar ekanmi? Keyingisi, eslangda bo'lsa ismlar degan narsani o'tganmizda, egalik va kelishikni olgan qo'shimchalar, ya'ni turlanish xususiyatiga ega bo'lgan qo'shimchalarimiz ismlar deyiladi. Harakat nomi ham ismlarda bormidi? Harakat nomi sifatdosh bor edi. Sof fe'l bormidi? Yo'q. Chunki uni yugurni deb bo'lmasdi. Yo bo'lmasam ayt, aytingni deb bo'lmasdi. To'g'rimi? Endi mohiyatiga yetib boryapsizlarmi? Bormoq, yemoq, demoq dedik. Mana demak fe'li. Demak, demoq fe'lining eskirgan shakli. Qanaqa shakl ekan? Eskirgan. Ha, Hazrat Navoiyning bir ikki qator she'ri bor-da. Yemak va demak so'zlarini zo'r qo'llagan. Oldiga qo'yganni yemak hayvonning ishi. Oldiga nima qo'ysa tiqib yuvirish nima deyapti? Hayvonning ishi. Og'ziga kelganni demak nodonning ishi. To'g'ri ekan deb har narsani gapiraverish nima deyapti? Nodonning ishi. To'g'ri, noto'g'ri.
yani gapirish haqida, odam inson o'zini tutish haqida. Yaqinda bir narsa guvoh bo'lib qoldik. Nima degan? Eshak gapirishni o'rgandi degani uni tinglash shart degani emas. Yani nodanga o'xshab tinimsiz gapiraverganini eshitish shart emas. Hazratni Mahbub qulubda ham o'qigandik-ki, nodonning bemavrid vahshiylarcha baqirmog'i kecha eshakning hangramog'i deb. Juda zo'r o'xshatishlar, ha? Xo'p, mayli, mavzuga qaytamiz. Demak, fe'li qaysi fe'lda eskirgan shakl ekan? Demoq, yemoq fe'liniki yemak, aytmoqniki aytmak. Harakat nomi eskirgan shakl qo'shimchasi mak ekan. Tushunarlimi? Ha, ko'proq badiiy asarlar shunday keladi. Keyingisi sifatdosh qo'shimchalari, maxsus qo'shimchalari bor. Gan. Gan variantlari? Kan, qan. Yedigan. Adigan. Ar. Ayotgan, ha? Yotgan yoki ayotgan. Bu qo'shimchalar fe'lga qo'shilar ekan va fe'lning qaysi shaklini hosil qilar ekan? Sifatdosh. Endi sifatdoshni o'zi nima edi? Sifatdosh qoidasi fe'lning sifatga xoslangan shakli. Nimaga xoslangan shakl? Ha, xuddi otga o'xshab ketib, fe'l ham sifatga o'xshaydigan holati bor ekan. Lekin u sifat emas, u fe'l, uning asosi fe'l. Misol uchun mana gan o'qigan so'zimiz bor, ha? Va u eslab qoling, predmetga bog'lanib kela, mana o'qigan. O'qigan bola, qanday bola? O'qigan bola. Ha, sifatga o'xshab ketadimi? Keyin esa kan, qachon kan qo'shilar? Aha. Ekkan. So'zning asosi ke bilan tugasa, kan bo'lib qo'shilar. Ekkan meva yoki ekkan daraxtim. Qan qachon qo'shilardi? Aha. Chiqqan. Tushunarlimi? Fe'lning asosi qi bilan tugasa qan. Xo'p, ko'chaga chiqqan bola. Qaysi bola? Chiqqan bola. Yedigan, adigan, ar, ayotgan, yedigan, o'qiydigan. O'qiydigan, o'qiydigan qiz, qanaqa qiz? O'qiydigan qiz. Adigan, boradigan yo'lim. Qanaqa yo'lim? Ar, oqar. Suv oqar. Daryo. Ayotgan, aytayotgan yoki yozayotgan, yana xo'p, tanlayotgan, so'zlayotgan, so'zim deymizmi? So'zlayotgan so'zim esimdan chiqib ketib qoldi. Yotgan, ayotgan unli bilan tugatsa farqi yo'q. Boya aytdik-ku, yotgandi unli bilan tugagan holatda undosh bilan tugatsa ayotgan. Yedigan ham shunday, o'qiydigan. Endi bu yerga sizga bitta shaklini yozib qo'ydim-da. Xo'p. Sifatga o'xshaydi dedik, lekin sifatdan farqi bor. Sifatdosh va sifatning farqi bor dedik. Mana misol uchun sifat. Qora, ha? Qora qalam. Yoki qora ruchka, qora marker. Yo bo'lmasa qizil. Qizil olma. Yoki oq. Oq kiyim. Oq devor. A sifatdoshchi? Oqargan devor. Yoki qizargan meva. Birinchi farqi. Oqargan, qizargan ular fe'l. Asosi nima edi? Fe'l. Ikkinchi farqi. Sifat turg'un belgini bildiradi, ya'ni o'zgarmas belgini bildiradi. Ko'kmi ko'k, qoramı qora. Sifatdosh esa o'zgaruvchi, ya'ni nima bo'ladi? Beqaror belgini. Barqaror emas, qanday? Beqaror. Oqargan devor dedik-ku, u oldin sariq bo'lgandir. Keyin vaqt o'tishi bilan qanday bo'lyapti? Oqaryapti. Qizargan yuz. Olma ham shunday. Oldin boshqacha holatda bo'lib, keyin boshqa bir holatga o'tyapti. Ya'ni turg'un belgini bildirmaydi. Kimda qanaqa savol bor sifatdosh bo'yicha? So'z
gapirayotgan, qaysi bir to'g'ri gapirayotganmi, gapirayotgan? Nima? So'z. Gapirayotgan, ayotganda gapirayotgan undosh bilan tugasa ekan. Aytdi-ku, undosh bilan tugasa ayotgan, unli bilan tugasa yotgan. Aha. Yo'q, hammasi nima bo'lyapti? Harakat nomi. Demak, yemak bular ot so'z turkimi emas. Bular nima edi? Harakat nomi, ya'ni fe'l. A yemak so'zi ovqat, oziq ma'nosidagi aytasiz? Ha, u yerda ot. Sinonimlar qatorida berganki, ovqat, oziq, taom, yemish, yemak. U yerda ot. Lekin mana harakat ma'nosini, yeyish ma'nosini bildirib kelsa bu nima edi? Harakat nomi, ya'ni fe'l. Tushunarlimi bu? Keyingisi ravishtosh, ravishtosh qo'shimchalari. Ba, ib, ya, ay, gach. Gach variantlari qaysi? Kach. Xo'p, qach. Ganin variantlari kani qani? Gunchaniki? Aha, ganchaniki? Bitta-bitta variantini yozdik. Misollar yozamiz. B ipga masalan. Shoshib. Shoshib gapirdi. Ravishga o'xshab ketadi, qay holatda gapirdi? Shoshib. Lekin buni asosi nima edi? Fe'lda. Xo'p. Y, ay. Tanlay, tanlay shuni oldingmi deymiz, ha? Gach, kach, qach bitta yozamiz. Aytgach. Ustoz aytgach tushundi. Kach qachon qo'shilardi? Oxirida. Ke bilan tugasi. Qachchi? Aha, gani. O'qigani keldi. Guncha yozguncha men yozguncha u yozib bo'ldi yoki u bajarib bo'ldi deymiz, ha? Yozguncha gancha uyqusiragancha tinglayapti. Ha, chorib. Xo'p. Ravishga o'xshab ketadik. Fe'lning ravishga xoslangan shakli ravishdir, lekin u ravish emas dedik. Uni maxsus qo'shimchalari bor. B, I, A, I, za, ani o'zi. Ayta-ayta charchadim. Gach-gach, qach-gani-gani, guncha-kuncha, quncha degan shakllari bor. Xo'p, buni farqi nimada endi? Aytdik, bu asosi ravish emas. Bu asosi baribir fe'l. Fe'lga qo'shilyapti. Bu qo'shimchalarning hammasi qanaqa qo'shimcha turiga kiradi? Kim aytadi? Söz yasovchimi, lug'aviy shakl yasovchimi, sintaks shakl yasovchimi? Qaysiga kerak? Söz yasovchi lug'aviy shakl yasovchi. Bular yangi söz yasagan yo'q. Fe'l edi, masalan, shoshmoq, endi shoshib bo'ldi. Yangi söz hosil qilgani yo'q. Shu uchun ham bular hammasini aytdik, lug'aviy shakl yasovchi. Endi mana shu qo'shimchalarning o'zida o'ziga xos ma'nolari bor. Masalan, b, ib, sabab, payt. Holat ma'nolarini bildiradi. Mana bu yerga aytdik, shoshib gapirmoq qanday ma'noni bildiradi? Holat. Holatni bildiradi. Qo'rqib kirmadichi. Sababini bildiradi. Y, ay, tanlay, tanlay oxiri shuni oldi. Bundachi? Holat. Gach. Kech tushgach qaytib ketdi. Hay. Xo'p, gani, o'qigani boradi. Maqsad. Guncha, yozguncha tugatdim. Hay. Uyqusiragancha tinglamoq. Bucha holat. Qayasan? Magach qanday ma'noni bildiradi? Bo'lishsizlik shakli. O'tirimsiz. Mana shu o'tirimsiz bo'lishsiz shakli. Holat. Ustoz o'qi. Sabab. Abituriyentlar o'qimagach gap eshitdi. Sabab. O'qimaganligi uchun sabab. O'ziga xos ma'nolari bormi ekan? Qiyinmasmi ham?
Endi sifatdoshda gan, kan, yedigan, adigan, ar, ayotgan. Bular ham o'ziga xos ma'nolar bor. Masalan, gan o'tgan zaman sifatdosh deb keladi. O'qigan bola, oldin o'qib bo'lgan. O'qiyotgan bolachi? Hozirgi o'qiydigan bola? Endi kelasan. Zamonlari ham qiyin emasmi-kun? Kimda qanaqa savol bor? Savol yo'qmi? Tushunarlimi? Ja, biz o'ylaganchalik qiyin narsa emasmi-kun? Xo'p, yaxshi. Uyga vazifa yozing. Qo'llanmadan 96-116 bitlarni o'qib kelish. 96 dan 116 gacha. O'qib, yodlab kelish. 116. Ketdimmi? Tez, berib turing. Briz 73-chi 185-chi bitlar testini yechish. 103dan 180 tushgan. Briz 73 185. Savollar yo'qmi? Bo'lsa keyingi darsda ko'rishguncha. Xayr.